Assalomu alaykum Prosta podcast va sport so'z muxlislari. Bizda navbatdagi son va bizning bu galgi mehmonimiz Bek Zufar, sportchi, aktyor, yana nimalar? Bloger. Shunaqa desak ham bo'ladi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Taklifimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun rahmat. Xudo xolasa bugun mazmunli suhbat bo'ladi degan umiddamiz. Xudo xolasa, taklif uchun ham kattakon rahmat. Bek Zufar, dastlab o'zingizga bizni kuzatayotgan muxlislarga, ya'ni sportsiz muxlislarga o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Men sizga qarab gapiraveraman. Kameraga. Farqi yo'q menga kameraga. Assalomu alaykum. Ismim Bek Zufar. Instagram, YouTube va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda asosan sportivniy kontent olib boraman. Odamlarga uy sharoitida, zalga chiqmagan holatda treningovka qilishlarini o'rgataman va o'ylaymizki, bundan-da keyin foydali kontentlar yana ham ko'proq bo'ladi. Bek Zufar mı? Zufar Bek mi? Asıl ismim Zufar Bek. Instagram'da Bek Zufar. Hozirda o'z yo'nalishida shu oldi blogerlarni, oldi insonlardan biri. Sizni kuzatib boraman. Yaqinda o'sha bergan intervyularingizni ham ko'rib chiqdim. YouTube'dagi kontentlaringizni ko'rib chiqdim. Umuman olganda zo'r ko'rishlar soni ko'k jigulidan 2 barobar ko'p. Eng ko'p ko'rilgan videosi. Umuman olganda shu workout haqida ham tushuntirish berib o'tib ketdim muxlislarga, chunki bu bizda yangi sport turi, hali bu haqida ko'pchilik ma'lumot bilmaydi. Workout nima desa, endi o'ylaydiki, o'sha ko'chada turnir, burus, shunaqa deb o'ylaydi. Ha, aka, birinchi boshlaganimda o'zi workout so'zini hech kim bilmardi ko'chada. Hozir har qalay ko'pchilik biladi. Aynan bodybuilderlar juda yaxshi biladi workoutni, boshqa sport yo'nalishidagi ko'pchilik biladi. Workout o'zi aslida treningovka qilish degan. Street workout bu ko'cha sporti. Ya'ni workout nima? Biz o'zimizni tana a'zoyimiz bilan oshiqcha yuk ko'tarmasdan treningovka qilish. Uni siz turnikda bajarsangiz ham bo'ladi. Yerda, ya'ni atchimayani har xil turlari bor. Turnikda, brusda, bularni noto'g'ri bajarib qo'ymasligingiz kerak, to'g'ri. Aynan shu ko'pchilik noto'g'ri bajarib travma oladi. Shu sababdan men o'zim bisplatni hammaga o'rgataman Instagram, YouTube'larda, shu qanaqa bajarish kerak texnikalarini. Xo'p, workoutda asosan musobaqalari qanaqa bo'ladi? Bazaviy musobaqa bo'ladi. Veslar taqib turnik qilishadi, brus qilishadi, kim ko'p set qilishadi. Ikkinchisi kalistenik freestyle bo'ladi. Bu yerda truklar qilishadi asosan, uchib, aylanib, o'tib, shunaqa. Bu yerda asosan texnika kerak bo'ladi, a birinchi aytganimda asosan ko'proq kuch kerak bo'ladi va vynosliklik kerak bo'ladi. Xo'p, siz bu sportga qanday qiziqib qolgansiz, qanday kirib kelgansiz? Xo'p, men o'zi yoshligimdan sport bilan shug'ullanaman. Sport bilan shug'ullanmaslikni tasavvur qila olmayman, sababi energiya ko'p, qatkador sarflab turish kerak. Va kichkinaligimda o'zi maktabga endi bor ekamda ham dadam ertalab achimani qildirib keyin yuborardi. Undan keyin kickboksga borganman. Undan keyin taekwondoga, kickboks boksdan chiqib ketishimi sababi oyim ko'p boshingga kalta yesin, короче, boshing satrisenga bo'ladi. Keyinchalik u bilinadi baribir zarbaning ta'siri. Asoratlari bo'ladi, qop ketadi degan. Keyin taekwondoga, taekwondoni trener haydab o'rgan. Nimaga? Короче, bola bilan sparring tushyapmiz. Men kickboksyorman, jostki urib tepaman. Ularda esa yengilroq bo'lgan. Ochkoga ishlaydi. Da, ochkoga. Keyin ana bola bitta pechinimga tegandan keyin men jahlim chiqib ketib qolganda, oyog'ini ko'tarib kelganda oyog'iga tepib turib, yon boshiga o'tirib, burniga qattiq azarta tepib qo'yganman-da. Keyin trener so'kayotgandan keyin men jahlim chiqqan, men sparring-u o'g'il bola-yu deganimda keyin meni ham gapiraverganda keyin bo'l ketaver deganidan keyin bo'pti o'zingizlarga buyursin taekwondo deb ketganman. O'shandan keyin boshqa sport bilan shug'ullanib, zalga chiqmasam bo'yin o'smay qoladi degan o'yim. Keyin shu turnir bruslarda o'zim trening qilib yurardim. Mana hozir shu kungacha keldim, o'rganib, juda ko'p o'rganganman. YouTube'ga kirib, amerikaliklardan, rossiyaliklardan bizda muncha rivojlanmagan edi-da. Hozir ham endi rivojlanib kelyapti. Rossiya va Yevropa davlatlarida anchadan beri bor bu narsa. Shuning uchun ulardan ko'rib, o'rganib o'zim qilib, mana hozirgi kunda o'zbek auditoriyasiga ham o'rgatyapmiz bu narsalarni. Shunda bu sohadagi siz ustozingiz YouTube mi? Xo'p,
Shunaqa desa ham bo'ladi, ayrim bir miqdorda shunaqa. O'zingiz haqingizda to'liqroq tanishtirib o'tsangiz, ya'ni qayerdansiz, qanaqa oiladan kelib chiqqansiz va umuman olganda bu sportga qanday kirib qolgansiz? Men o'z Andijondanman, oddiy oiladanman, asosan mikroyondan. Andijonda mikroyonda ekopark bor. Shu yerda ham ko'p treningovkalardan va mikroyon shunaqa joyki, hozir endi nima workout plashatkalar qurilyapti. Oldin workout plashatkalar yo'q edi, lekin bizda eski SSRdan qolgan turniklar rosa ko'p. O'sha turniklarda treningovka qilib yurardik. Bolalar bilan yoshligimizdan keyin ko'pchilik kompyuter o'ynaganda, PlayStation o'ynaganda ketayotganda ham men qolardim. Qolib, o'zim treningovka qilardim. Xuddi men xayolimda olimpiyskiy chempionatga tayyorgarlik ko'rayotgandek treningovka qilardim. Lekin bizning sport tur, bu sport tur вообще yo'q edi. O'zbekiston не только olimpiadada, вообще O'zbekistonda yo'q edi bu sport turi. И lekin men treningovka qila olardim. Bilardim, bir kun bu narsa menga asqatishini, ishonardim, ichingizda ishonch bo'ladi-yu, shunaqa narsa. И og'ir-og'ir sumkalarni taqib turib treningovka qilardim. 10 podxod, 15 podxod turnir qilardim bir kunda. 300 ta, 400 ta brus qilardim. Birdaniga emas, короче, 10 ta podxod, 15 podxodga bo'lib olib. Keyin bir kuni ekoparkda musobaqa bo'ladi dedi. Nimadan desam, street workoutdan dedi. O'zbekistonda ham shunaqasi bo'lar ekanmi dedim. Men bunday любой joyga kirsam, masalan, ekopark ochilishida ham nishonga otishdan, arm wrestlingdan, boshqa bir sport turlaridan musobaqa bo'lgan, turnikdan bo'lmagan. Keyin men o'ylardim-da turnikdan bo'lsa edi deb. Keyin bo'ldi dedi. Всё, Zufar, sani vaqting keldi dedim-da. Sen maksimal o'zingni ko'rsatishing kerak dedim-da. Birinchi musobaqada shaharda yutdim. Viloyatda birda oldim. Viloyatda birda olish qiyin bo'ldi, aka. Respublikadan ko'ra viloyatda birda olish qiyin. Nimaga? Andijon viloyatida yo'q. Andijon viloyatida shunaqa kuchli bolalar kelyapti. Shunaqa kattalari keladi, kichiklari endi Andijonda boshqami turnir brus qiladi-da, aka. Zeriksa ham turnir brus qilib turaveradi-da. Shunaqa kelyapti dedim-da, qaradim. Bolalar realni baqiyapti. Lekin sen yutasan dedim-da ichimda. Hammasi chiqdi. Ko'pchilikda xatosi ko'p qilaman deb turib texnikaga ahamiyat bermagan. Oxirigacha tushib chiqmagan, chala-chala qilib bo'lgan kuchli bolalar, prosta endi ularni kimdir ham ogohlantirmagan. Keyin yaxshi podgotovka qilganman, ikki mahaldan treningovka qilganman o'zim. O'zimni programmam bo'yicha va viloyatda yutdim. Undan keyin chempionatga keldim, respublikaga. Respublikaga kelsam, takoy hamma bolalarni undan ozgina oldin tanishib chiqqanimda Instagramda ko'rgandim. Instagramda ko'rgan bolalarim hammasi sekin-sekin chiqyapti. И такой hammada hayajon bor. И hammamiz o'tiribmiz dasturxon ustida bir kunda ko'rdinglarmi kamar qo'yilibdi dedi. Kimdir kamarni yutib olsa menga bir kunga berib tursin dedi bitta bola. Jizzaxga yobara maqtanib kelaman dedi. Dedi keyin yo bermayman dedim. Yo berib turaver, bir kunga hech narsa bo'lmaydi dedi keyin. Hali hech kim yutmagan uni. U men shunaqa uverenni gapirsam u ishonib ketdi menga. Ke hali musobaqa bo'lmadi, sen hamma kulyordi-da. Shundan keyin birinchi o'ringa 50 million qo'yilganda, ikkinchi o'rin 40 million, keyin 30 million. Keyin qolganlarga 10 milliondan edi. Men pulni qiziqtirmaganda. Lishpa birinchi o'rinda olib, kamarda olib, takoy shu chempion degan nomda olish edi eng asosiysi. Bu birinchi musobaqa, bu birinchi musobaqamda, birinchi musobaqam keyin harakat qildim, oldim, kamarda yutdim, Allohga shukr, ancha xursand bo'ldim. I shundan keyin yana katta motivatsiya bo'lib Instagram yurgizishga boshladim. Instagram yurgizishni boshladim. Bungacha TikTok, Instagram menga yoqmaydigan narsalar edi. Ana xezeliklarda narsasi, chunki o'sha paytda faqat kirsiz razvlekatsiyaning narsa edi-da. O'g'il bolalar ham anu raqsga tushgan, nima, ro'molni o'rab, kapshonni ro'mol qilganlar, rasa pikiga chiqqan payt edi. Kirmadim. Keyin to'xta dedim, hozir zamon o'zgaryapti. Kontent davri kelyapti. Anu ko'rganmiz, chunki karantin vaqtida boshlaganlar normalni ko'tarishganda hayb qilishgan. Hozir o'shlar o'zbek segmentida eng oldilar bo'lib. Da. U qanaqa kontent qilishidan, nima berayotgani qat'iy nazar, o'sha paytda hayb paytiga to'g'ri kelib qolgan i bang'illab ketgan. Ko'pchilik eplab olib ketdi, ko'pchilik qop ketdi, aka. Anu elaydan elangani o'tib ketdi. I keyin to'xta dedim, bosamiz dedim, nima beramiz desam, hammasi aytdi, "Vayn ol" dedi. Mana dedi, hamma vayn o'tdi dedi. Hamma vayner bo'ldi, odamlarga kulish yoqadi dedi. Dedi keyin
Men Steve Jobs deb gapini eslayman. Hech kim qilmagan narsani qil sen deganda, sen hech kim qilmagan narsani qilsang, sen birinchi bo'lasan degan. Kimda o'ylandimda, yo'q dedim, men vayn olsam bo'lmaydi dedimda. Chunki hech kim hisob yotibdi. Da. Menga rasmiyda sportsmenman desam, azizdan vayn olibdi-yu dedi. Okeyga yarashyapti yumor, oke zo'rab ketyapti, lekin men odamlar kuldira olmayman dedim. Men chiroyli gapirishim mumkin, yetib boradigan gapirishim mumkin, lekin men odamlar kuldira olmayman, xislatim yo'q. Undan ko'ra men dedim, trenirovka qilishni o'rgataman, i shu workout ko'rsataman hammaga dedim. O'zbekistonga olib kiraman dedim-da. Keyin shunaqa videolar olishni boshladim, workoutni trendga moslab oldik. I montajni o'zim qilardim, uzoq o'ylanardim. Bitta videoda 5 marta 6 marta montaj qilardim. Bitta ko'rib turib, yana yaxshiroq, yana ham yaxshiroq qilib. I qo'ydim, boshidan uchib ketdi. Xalqqa yo'q. Birinchi videodan uju to'p. Ha, qarang. Birinchi, ikkinchi videolarimiz anaqa montaj uncha yaxshi bo'lmagandi. Keyin men borib iPhone olib keldim. Boshda qanaqa telefon desam, Samsung S50 mi shunaqa. Keyin boshda demak, sharoitdan shunga yarasha bo'lgan ekan. Yo'q, men o'zi qiziqmardim-da, aka. Aloqada bo'lsa bo'ldi dedi-da. Do'kon ochardim. Magazin do'konim bor edi. Keyin shunday bordim, bitta iPhone olib keldim. Ol dedim, videoga oldi. Mana qadam bosib chiqadiganim bor-ku. Qadam bosadigan videoni qo'ydim. Keyin bitta element o'rgatib, o'rganib bitta qo'ydim-da. Ertasi kuni qarasam, короче, ketyapti, ketma-ket. 100 ming urdi bittasi, bittasi 200 ming urdi, ya'ni 80 ming. Vabshe. Shunaqa qilib ketyapti, 80 ming, 100 ming, 200 ming bo'lib. Men endi kecha-kunda boshlaganman. Nima desam bo'ladi, topovi blogerlarda prosmotrni yig'yapti-da. Yana ham zo'rroq qilamiz dedi. Necha yil oldin bo'lyapti bu narsa? 100 ming. Qarang, 21 da oxiri, 22 ni boshi. 22-chi yil 100 ming prosmotr zo'rda bu. Da. TikTok, Instagram uje ketyapti. Instagramda prosmotrlar qanaqa edi? 80 ming, 100 ming, 200 ming shunaqa edi, o'ynardi. I battle boshladi keyin. Ahmad bilan battle boshladi. Battle qilamizmi desa, keyin da dedi, keyin bosdi battle, qiziqarli battle ketdi. Yana ham odamlar qiziqyapti. Keyin shunaqa qilib, sekin-sekin rivojlantirib, hozir mana shu yerda o'tiribmiz. Hozir eng zo'rlaridan bittasi shu sohadagi. Endi shu obunachilar har qiladi, zo'rman desak ham maqtangan nima bo'lib qolgan bo'lamiz. Bu faqat O'zbekistonda emas, bu miravoy trendga chiqib ketib qolgan videolaringiz ko'p YouTube'da ayniqsa. Bir intervyuni ko'rdim. O'shunda aytgan ekansiz, nimaga men boshqa sportni tanlamadim? Sababi boshqa sportda yuziga urishadi va bu biz dinimizda mumkin emas. Ya'ni yuziga urish bu umuman islomda to'g'ri kelmaydi. Ko'p domlalar ham ma'ruzalarda aytgan buni. Hozirgi qilayotganingiz to'g'rimi? Ha, yomon kontrataka berdingiz. Endi qarang, yuziga urish to'g'ri mumkin emas islomda. Lekin shunaqa narsa borki, men yuzga urish mumkin emasligi uchun bu sport tanlaganman demaganman. Bu ayrim bir sabablardan biri deganman, bu birinchisi. Ikkinchisi, Habib Nurmagomedovni ham so'rashgan. U mana odamlar yuziga uradi-yu deganda ham, da, to'g'ri, shu sababdan u ko'proq ideal inson yo'q. Ideal insonni qidirish shart emas. Hammaning o'ziga yarasha gunohi bor. Lekin shu ham aytganda, men nimaga barbani tanlayman? Sababi men odamning yuziga ko'p urgim kelmaydi degan. I ko'p raqiblarini taslim bo'lishini so'rayman degan. Bollivudga tortgandan keyinda. I men sizga aytdim nima bu sport turini tanlaganimni. Bu shunaqa narsadan kelib chiqyaptiki, men sekin-sekin trenov qilyapman. Kickboksdan, boksdan ketishimga sabab bo'ldi. Undan keyin taekwondodan ketishimga sabab bo'ldi. Zalga chiqarishmadi. Keyin shu trenirovka qilib yurdim. Hamma yo'l yopilganiga bitta shu qolyapti. O'z qiziqishingiz. Tipa Alloh taolo shunga olib kelib qo'yapti. Da, i bunga keladigan bo'lsak, agar siz to'g'ri trenirovka qilsangiz, o'zingizni doim sog'lom ushlab yursangiz, albatta bu yomon joy yo'q. Lekin men videoga nima desam bo'ladi, futbolkami yechib ko'proq chiqaman. Shu narsani sizlar minusga olishingiz mumkin. Atak boshqa minus joy yo'q. To'g'ri. To'g'rimi? Hamma yo'g'i to'g'ri, hech kim urmaymiz, hech kimga azor bermaymiz. Prosta o'zimizni kuchimizni trenirovka qilib turib, rezultatni ko'rsataman. Sababi, da, erkak kishini avrati kindigidan tizzagacha. Futbolkani yechganimda ayrim bir joyi kindigi chiqib qoladi. Lekin ko'pchilik shu kommentariyamga kirsam yozadi-da, aka avratni yopib oling deydi-da. O'shani akkauntiga spesialni o'tib qaraymanda, o'zi shunaqa rasmlar qo'ygan bo'ladi. Eng qiziq, siz yopadigan bo'lsangiz, unda sizni ko'rsatadigan kontentingiz to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaydi. Bu biri, ikkinchisi
ideal inson yo'q, prem idealni yashamaymiz hech kimimiz. I qarang, men buni rezultati ko'rsatishim kerak. Kindikdan tizzagacha degan. Endi u kindikda pastidan boshlansa, shuncha joyim ochiq tursa, endi u ko'chada yurgan, har bir qadamida ko'radigan insonlarda yoki boshqa ayollarda yoki erkaklarda, hatto bir shorti kiyib olganlar tiqilib yotibdi-yu. Endi hammasini shunaqa yopadigan bo'lsa, bu qiyin bu narsa, aka. O'shaning uchun men naborot yechgandimdan keyin qorni bor insonlar yoki ozg'in insonlarni da ko'radi-da, motivatsiya oladi. Qara deydi. Shunaqa bo'lish kerak. U ko'cha obязательно zalga chiqmasdan ham triumf qilsa bo'ladi, deyapti. Obязательно расход qilmasdan ham to'g'roq ham triumf qilsa bo'ladi, deyapti. Yaxshilikka chorlayapti bu naborot deb turib, pozitivni buni qabul qilsa ham bo'ladi, lekin ko'pchilik faqatgina bitta narsani ko'rdim, O'zbekiston 1-o'ringa chiqibdi, eng negativ davlat bo'yicha. Ya'ni eng baxtsiz davlat. Bu statistika bu. Da, statistika bo'yicha 2-o'ringa Velikabritaniya turibdi. Chunki ularda ob-havo yomonligi uchun nima? Shunaqa odamlarni kommentariyaga kiradida, faqatgina yomonlik istaydi. Yomonlik qidiradi, xatosini qidiradi. Shunsam idealni qidiradi. O'zimni hayotiga qarasa, ashincha orqasida shashasi yotibdi. Lekin aynan bloger bo'lish hozir O'zbekistonda vabshi qiyin bo'lib ketdi, aka. Sababi hammada negativ. Maksimalni to'g'ri bo'laman deng, baribir ham negativ yozishadi. Topishadi. Da. I bu tirnoqning ichidan kir qidiradigan chali erkaklar bo'lib qolyapti-da, tushunyapsizmi? Undoq qaragandan keyin, "Maladets, gap yo'q bu bola, zo'r ketyapti. O'zini kuchi bilan erishyapti." Yo'q. U kindigi ochilib qopti. Anariyada yarim yalang'och polni pasti tursida rasm qo'ysa ham Ronaldo like bosib poddershka qilishaveradi uni. Gap yo'q deydi. A bizada ozgina muncha joy ochilib qolsa, "Oka" deydi. A buni tepasidagi shuncha gavda, press, yelka, o'zini kuchi bilan erishgan narsa va qo'qib turib, sizlarga o'rgatayotgan narsani qadriga yetmasdan kir qidiryapti. Bu qiyin bo'lib qoldi. Bitta ham emas, boshqa hamma blogerda ham aka. Umuman bu yo'nalishda emas, hamma yo'nalishda o'zini o'sha tirnoq ichidan kir qidiradiganlar bor, negativlar. Lekin SNGga chiqqan, SNGda yurgan blogerlarni ham bir tekshirdim-da. Negativ yozayotgan asosan O'zbekistondan-da, aka. Asosan mana qarayman-da, bir qidirib ko'rdim-da, mana negativga kirsam, mana unda kirsam, o'zbekchasimi, o'zbekcha nimalar-da. Qolgan davlatda, masalan, o'tganli Dubayga borib keldim. Zalga kiraman, aka. Katta-katta kachoyokalar bor. Mundoq aytishadi-da, mundoq qarab tursangiz, короче, mundoq havas ko'zingiz bilan mundoq qarab tursangiz, mundoq qaraydi-da, yo ko'zida so'rashishadi. Yoki mundoq qilib qo'yishadi, yoki mundoq qilib qo'yishadi-da. Короче, bemalol borib gaplashib, suhbat qurib, video kontent qilib olsangiz bo'ladi. Ha, biz ochiq-da, bizga keldingizmi, aka? Mundoq u bukinga qarab, "Aka, tinchlikmi?" dedi. "Yo'q, qaravor uka" dedi. Shunaqa-da. Ozgina keyin manaqa bo'ldi, ko'chada yuribsiz, takoy hamma pozitivniy-da, yetdi. Bitta aeroportdan tushdim, mundoq kelganimdan keyin takoy hamma xafa-da, aka. Qovoq mashetdi. Hamma takoy xafa, zloy. Bilmin, ikkiga man kelgandim keyin bir haftadan keyin men ham shunday qo'yib qoldim. O'zim ham yana zloy, hozir ham masalan. Bu o'zan borgansiz, Dubayda u yerdagi atmosferani ko'rgansiz, bo'ldi, hayot o'zgardi, boraman, kulib yuraman, hammaga pozitiv bo'laman, shunday kelyapsiz-da, yana o'sha atmosferaga tushyapsiz. Shu taksi chaqirasiz, taksi mundoq keladi-da. Oka chiqib tura olmaysizmi? Oka ko'kib turib qo'ydingiz yoki oka ozgina joy ekanda peshkom o'tib qo'ysangiz bo'lmaydimi deydi. Har kuni bir nimadir bo'ladi, asabingiz obязательно buziladi. Chiqib ketdingiz yana. Eting. Savoldan qochib chiqib ketish bu qayerdan qanaqa mahorat bu? Men aka o'zi tarixchiman. Исторический факультетта оқиман, уже 5-чи курсман, тарихта яхши биламан. И, нима десам бўлади? Трибунага чиқаман, савол беришади. Агар саволни билмасам, билмайман деб жавоб бермайман-да. Секин ўшанга ўхшаш айлантириб, айлантириб чиройли олиб бориб қўяман-да. Шундан бўлса керак. Я саволингиз информация кўпда, ока, ана йўқ деб турмаймиз. Айтинг-да, мен эсимдан чиқиб қолди, савол қанақа эди? Бир подкастда исламда юзига уриб бўлмайди, шу сабабли бошқа ya'ni jangovar sportni tanlamaganman degan ekansiz, hozirgi yo'nalishingiz bu to'g'ri deb hisoblaysizmi? Nimasi noto'g'ri? Men endi faqat o'sha avrat toshi emas, bitta video ko'rdim, tanimayman, masalan, o'zi tanishiz, bitta qiz quchoqlab, o'sha narsalar ham bor ekanda. Ha, u sportmi, kontentmi? Kontent. Ha, kontent bilan sportni aralashtirib yubormaydi. Yo'q, qilayotgan kontentingiz to'g'rimi demoqchiman. Ha, tanlagan sportingiz to'g'rimi demadim. Ha. Qilayotgan o'sha odamlarga ulashayotgan videoingiz to'g'rimi dedim. Aka, u to'g'ri bilmadim endi.
qarang-da, endi to'g'ri aytdingiz, hamma ideal emas, hech kim ideal emas, faqat o'sh tomonini so'radim men. Men nima desam bo'ladi, produkt chiqarasiz-ku. Spros bor narsaga yarasha produkt chiqarasiz-da. Ya'ni talab bor shunga. Talab bor-da, sababi qarang, 200 million, 200 qancha million ham promotor urdi. Bitta video. 216. Shu menimcha uni Dubayda ishlab kelgansiz. Yo'q, O'zbekistonda olgan. Olganman. Yo'q, Dubayda. Men ko'rdim, anaqa katta u 216 million urmagan. O'zbekistonda ishlaganim 216 million urgan. Yaxshi, bir tekshirib olaylik. Xolasiz reklama ham qilib qo'yman siz oldi. Qayerda? Medion zal, Gangada. 218 ekan. Urgani ko'tardi. Da, o'sha video qarang, nimaga shunaqa uchyapti? Chunki odamlarga shu narsa yoqyapti-da. Men o'zim yakka chiqib yoki faqatgina o'rga to'g'irsam ham odam zerikyapti. Shunaqa promotorlar yig'sa, men faqat shunaqa o'rgatadigan video chiqaray. Yoki faqat o'zimni ko'rsa ham odamga rang-baranglik kerak-da. Endi biz Mirovoyga chiqyapmiz. Mirovoyga chiqqanimizdan keyin u yerda prem obtягивающий yapishib turadigan hamma joyini ko'rsatadigan kiyim hammas aka. Skromniy, hamma joy to'siq asosan, sportivniy kontent qilinmoqda. U yerda asosan shu yapishib, tor, короче, yarim yalang'och kiyim hammas, hamma yo skromniy, yopiq. И o'sha video uchib ketyapti, yoqyapti. Nimaga? Sababi men kichkina teleslashangan bilan kelyapman. И og'ir maksimalniga qo'yib qo'yapti. Men ko'tarib olyapman-da, odamni reaksiyasi kelgan. U yerda chiroyli qiz bolaning reaksiyasi, albatta hamma yoqyapti u narsa. Samimiylik bor bu yerda. Samimiylik bor-da. И shunaqa narsa yoqqandan keyin shunaqa narsa auditoriyaga berishingiz kerak ekan-da. Masalan, siz hech kim sota olmaydigan narsani ishlab chiqarmaysiz-ku, to'g'rimi? O'zi shunaqa bo'lyapti-da. Xo'p, o'sha intervyu berganingizga 1 yil bo'ldi. 1 yil ichida dunyo qarashingiz qanchalik o'zgardi? Ko'p o'zgardi. Ko'p o'zgardi. Men faqatgina qaysi tarafga? Yaxshi tarafga. Faqatgina nima desam bo'ladi? Hayot men uchun bir chiroyli, o'zim o'ylagan ideal hayot edi-da. 1 yil ichida normalni ko'rsatdi. 1 yildan oshdi menimcha, adashmasam aka. Shunaqa 1 yil atrofida bo'pti. Chunki ko'rganda god nazat turdi-da. Da. Menga odamlarning fikri juda muhim edi u paytda. Odamlar nima deyishi, odamlarda oldi qanaqa tutishim o'zimi, ularga yoqish uchun men juda ko'p harakat qilardim. Shu darajada boshim urildi devorga, shuni tushundim, odamlarning fikri hech narsa emas. Chunki odamlarning fikri har kuni o'zgarar ekan, aka. Siz o'zingizni hayotingiz bilan o'zingiz yashashingiz kerak ekan. Ular sizga qo'yib bergan hayot bilan emas, ular sizni ideallikka intilishingizni xohlaydi-da, i v итоге nima bo'ladi? Siz baxtsiz bo'lishingizga olib keladi. Siz baxtsiz bo'lib, hech kimga ko'rinmasdan, iloji boricha yopilgan sariz muzika ham eshitma deydi, video ham olma deydi, ko'rsatma o'zingni deydi, baxtliligini ko'rsatma deydi. И agar siz dini yoki nimadir olib chiqsangiz, sen riyokorsan deydi, riyo qilsang, hamma yo'qni gapirishadi. Suvda suzib yurib ketsangiz, u suzishni bilmaydi, o'shaning uchun yuribdi deydi. Shunaqa ekan odamlar, aka. Ras ahamiyat berdi. Men boshida depressiyaga tushdim, aka. O'zimga vabshi qaramay qo'ydim. Depressiyalarga tushib chiqib qolishim rosa qiyin bo'ldi. Video olmayman, Instagram, YouTube'da o'chirib yuboraman dedim, aka. Ishonasizmi? Shu odamlarning mnenyasidan, poddershkani o'rniga shunaqa ekan-da odamlar. Do konca sizni dobivati qilar ekan, agar siz yiqilmasdan oyoqqa turib ketsangiz, bo'ldi, gap yo'q. Maladays, eplar. Indamay yo'qib ketadi o'zi. Da, da. Shunaqa ekan. Anu bitta gap bor. Eshitganman, shu burgut qarg'a yomon ko'radi va kelib orqasidan cho'qiydi. Burgut unga ahamiyat bermaydi-da, tepaga juda ham balandlikka chiqadi. Ayrim bir balandlikka chiqqandan keyin qarg'a nafas ola olmaganidan o'zini sekin hushidan ketib tashab yuboradi va burgut uchta yana davom etadi. Negativlar ham xuddi shunaqa ekan. Tushunyapsizmi? Siz ayrim bir tepalikka chiqib olganingizdan keyin ular уже taslim bo'ladi, shtosiz ketasiz. Agar yaxshiroq bo'lsa, poddershka qiladi. Agar yaxshiroq bo'lsa, shuni atpiska bosib, sekin kuzatmay qo'yadi. Ke, ko'rmay ham, kuymay ham deydi-da, sekin. Yo'q, bo'lmasa atpiska bosib turib kuzatadi. Da, atpiska bosib turib kuzatadi yoki Leva akkauntdan kuzatadi. Unaqalar ham ko'p. Ko'p aka. Fikr dunyo qarashingiz ancha keng ekan, ko'p kitob o'qiysizmi yoki ko'p video ko'rasizmi? Qara, men iloji boricha hamma yo'qdan o'rgansam deyman. Aynan bitta inson yozgan asarini o'qib, o'sha asari bo'yicha yashashni xohlamayman. Ko'proq men podkast eshitaman, aka. Podkast aqlli insonlarni va aynan Steve Jobs, Mark Zuckerberg
va Andrew Tate ko'proq eshitaman aka. Hmm. Va podkastni eshitaman, men o'qisam psixologik kitob o'qiyman yoki tarixiy, istorik kitob o'qiyman. To что i o'zim nimanidir ko'rsam, Google'ga yozib, Google'dan qidirib, hammasini o'rganib, yana davom etaveraman. 6 yoshimda o'sha duduq bo'lib qolganman degan ekansiz. Buning sababi nima? Aytganingiz yaxshi. Men aytsam ko'pchilik ishonadimi, ishonmaydimi bilmayman. Mayli, qiziq bo'lsa aytaman. 6 yoshda domda yashardik. Tualetga ketayotganimda hojatxonaga koridor bo'ladi-yu. O'sha yerdan bo'yi baland odamni soyasini ko'rganman-da, yo'limda shunday chiqib qolgan. Keyin qo'rqib ketganman, qaytib yugurib, qo'lim qaltirab ketdi. Qaytib yugurib borib, dadam bilan oyim quchoqlab olganman-da, shundan keyin duduq bo'lib qolganman. 14 yoshimgacha duduq bo'lganman. 14 yoshimdan keyin duduqlanishim mana qolib ketdi. Allohga shukr, chiroyli ravon gapiryapman. Lekin rosa qiyin bo'lgan aka. Chunki Rossiyada o'qiganman, Novosibirskda o'qiganman, Toshkentda o'qiganman. Har xil maktabga o'tasizda, yangi o'quvchi bo'lasizda, lekin siz duduqsiz aka. Juda o'vani tez kitob o'qishda ham qiynalasiz. Uyalasiz ba'zi joyda. Ba'zi joyda kulishadi. Ba'zi joyda kulishadi. Shunaqa bo'ladi. Endi u ham bir sinov ekan, hayot tarbiyalagan. Hozir mana kuchli bo'lib kelishimizga u ham bitta katta sababchi desak bo'ladi. Muhimi hammasi ortda qolgan. Da, konechno. Pulni sizning hayotingizdagi o'rni qanchalik? Xo'p. Pul albatta topish kerak. Topish kerak, chunki hamma yog'imiz pul bilan, lekin pulni birinchi o'ringa qo'yib qo'yish kerak emas. Aytadi Abdulla odamlar ham. Kim aytganini aytmasdan aytadi desiz, chunki aytishadi, что erkak kishini pul qo'lida bo'lish kerak, qalbida emas. Shuning uchun pul topishimiz kerak, lekin uni sevib qolishimiz kerak emas. Hozirgi paytda ko'pchilik puldan foydalanishni o'rniga pulni sevyapti, odamlardan foydalanyapti pulni topish uchun. Shu narsani insoniy ozgina bo'lib, puldan foydalanib, odamlar bilan yaxshi munosabatda, odamlar bilan nima desam bo'ladi, yaxshi munosabatda sevib ularni shunaqa bo'lish kerak, a pulni sevish kerak emas. Shunaqa, lekin pulni topish kerak. Obязательно erkak kishi nimaga deymi? Sababi erkak kishining kimligini ko'rsatib turadigan narsa hozir hamma kim nima desam baribir ham pul qanday sizga tushuntiraman? Erkak kishini vlastini ko'rsatib turadigan narsa hozir pul bo'lib qolgan. Oldinlari ritsarlar bo'lgan, oldinlari ashy jangda urushib, shunaqa qilib erishgan insonlar bo'lgan. Hozir bo'lsa, kim qancha pul topsa, shu kurtoyroq bo'lyapti. Shu ko'prog'iga erishyapti. Da, shu ko'prog'iga erishyapti. Va именно sizni qanchalik kuchli, vlastniligingiz именно pul ko'rsatib turibdi. Shuning uchun pul topish kerak, lekin uni to'g'ri topish kerak. Erkak kishini to'qchilik buzadi degan gap bor. Da. Siz noto'g'ri yo'lga kirib ketgan vaqtlaringiz bo'lgan? Xo'p. Noto'g'ri yo'lga to'qchilikdan kirmaganman. Yo'qchilikdan? Yo'qchilikdan deya olmayman. Xo'p, bir chiroyli savol bo'ldi aka. Xo'p, lekin erkak kishini to'qchilik buzadi degani to'g'ri. To'g'ri, sababi erkak kishi shunaqa kun kelsa hamma yoqda o'zi ishlab topishi kerak-da. Kerak bo'lsa, любой ishni qilish kerak. Men masalan uyalmayman-da. Kerakli paytda choyim sotganman, kerakli paytda nonam tashiganman-da aravada. Lekin bu narsadan uyalmayman-da, chunki erkak ish hamma yoqda qilish kerak, lekin halol topish kerak hammasi. Keyin magazin ham ochganman. O'zim 18 yoshimda student bo'lganimda ofitsiant bo'lib ishlashdi, o'zimga aloqa ko'rmaganman-da va magazin ochib noldan, lekin yaxshigina daromadga olib chiqqanman. Kiyim magazin. Lekin menga yoqmaydigan narsa papinkin sinoqlar. To'g'risi yoqmaydi, aka. Majorchiklar bor-u, anu o'zini otasini puliga masa qilib, takoy pantovatsa qilib, xuddi osmonni ushlab olganday yurishadi-yu, juda yoqmaydi, aka. Hech narsasi yo'q-da o'zi aslida ularda. Hech narsasi yo'q. Ertaga adasi bilan yoki kompaniyasi bilan bu narsa bo'lsa, hech kim emas-da ular, aka. Tushunyapsizmi? Uni asosan ko'p gapimiz buzilib qolyapti, aka, men esimdan chiqib qoladi keyin gaplar. Bo'ldi, to'g'rilab ketamiz. Xo'p, bitta aytoringda boshdan gapingizni. Nima savol nima? Da. Hozir siz o'z gapirib ketdingizmi? Yo'q, to'xtalaydi, boshdan aytoringizni. Boshdan? Bo. Asha shunda palet qilib qo'yaydi. Men ham o'chirib qo'y.
iloji boricha o'sha kengroq javob beravering. Chiroyli chiqyap. Erkak kishini to'qchilik buzadi degan gap bor. To'qchilik sababli noto'g'ri yo'lga kirib ketgan vaqtingiz bo'lganmi? Hamcha bo'lmagan bo'lsa kerak. Endi kichkina pishkina bu narsalar olib turgan, lekin asosan to'qchilik buzadi deganingiz to'g'ri. Erkak kishini to'qchilik buzadi. Chunki yo'qchilikda erkak kishi pul topish kerak bo'lsa, hamma yerda qilishga tayyor bo'ladi-da. Shu paytda aqlini yig'ishtirib olib, halol yo'l bilan pul topish kerak-da. O'g'irlik qilish, boshqa ishlarga kirib ketishda hamma eplolaydi. Lekin mehnat qilib, halol bilan topish hammaning qo'lidan kelmaydi. Chunki bu yerda sabr bo'ladi, aka. Masalan, mehnat qiladigan insonlar sabr qilib, ozgina puldan topadi-da, lekin albatta uni barakasi bo'ladi. Lekin mana yomon yo'l bilan topgandan keyin qat'iy ketib qolganini bilmaydi hech kim. Lekin aynan mana shu to'qchilikdagi bolalar, papinkin sinoklar juda yoqmaydi aka menga, mashhurchiklar. Hech yoqmaydi. Sababi shunaqa pantovatsa qilishadi, shunaqa uzundan adasi qo'yib bergan mashinada yurib, короче, shunaqa bir olamda ushab bo'lganda qo'yib yurishadi. O'zi ular hech kim emasda. Keyin kimni yomon ko'raman, bilasizmi aka? Boy bo'ladi-yu, jimot bo'ladi-yu, shular yoqmaydi. Nima qor so'rasang, qishda qor bermaydi. Da, menga pul bersin demayapman. O'zim ham hayron qolaman, juda ko'p boylar pulini saqlab, ko'paytirib, qatga olib ketishadi deb o'ylanaman. Maqsadim bor, kelajakda shunaqangi boy bo'lib, inshaalloh, odamlarga ko'proq narsa berib, iloji boricha shu pullarni tarqatib, sen bu pulni hech qatga olib ketmaysan. Seni berganing o'zingniki degan narsani odamlarga qaysi bir ma'noda tushuntirish kerak. Prem gapirib pas, obrazda ko'rsatib berish kerak. Hozir odamlarga quruq chiqib turib, sen manaqa yashash kerak, manaqa qilishing kerak ishonmaydi. Shu umni olib ketgan hozir odamlar. Infosiganlar hozir chiqib ketgan, boshqacha juda ko'p oldidagi motivatorlar chiqib ketgan, o'sha odamlar normalni dars olib, ancha-muncha gapga ishonmaydi. I shular deb to'g'ri gapirayotgan odamga ham ishonmaydiganlar ko'payib ketyapti-da. O'shaning uchun odamlarga asosan foydali narsa berish kerak. Odamlarga o'zingiz birinchi polni shu narsani qilganingizni ko'rsatib turib, siz bu narsani o'zingiz primer bo'lishingiz kerak. Da, bilasiz, i shularga shuni ko'rsatib berish kerak. Ularga keladigan bo'lsa, to'qchilik keladigan bo'lsa, aka, bugun mazza qilib yuribdi gap yo'q. Bugun hamma yo'qda yeb, ichib, короче, qizlar ham ulardiki, xohlagan qizi ulardiki, xohlagan tachkasi ulardiki, mazurchiklarida. O'zlari hech kim emasda, ertaga top ketib qolsa hech narsasi qolib ketadi. Tushunyapsizmi? O'shaning uchun erkak kishi naborot i atrofidagi do'stlari ham prosta pul uchun yuribdi-da. Shu narsani tushunib, shu narsani asosan to'g'ri yo'lga yo'naltirganlari ham bordir, o'qib, izlanib, короче, o'zining yo'lini topgan. Menga yoqmaydiganlari pantovatsa qiladiganlar, yo'q narsasiga. I ular nima desam bo'ladi? Masalan, hamma yoqqa erishgan, o'zi ayrim bir narsalarga erishgan insonlarni hurmat qilishadi-da. Zayd ular hurmat topish uchun qaysi tur narsalarni sotib olib, pritvariatsiya qilishadi-da. Tushunyapsizmi? Qaysi tur ma'noda keyinchalik ularniki demasam bo'ladi, tez yo'qotib qo'yishadi. O'shaning uchun men juda ham xursandman, что men типа именно да, men ham kambag'al bo'lganman demayapman, uni qiynalganman, nima qilganman emas. O'rta holda dadam normalni pul topgan, normalni bizneslar qilgan. Lekin men tug'ilib o'sib, men o'sha endi o'sadigan paytimda men asosan mustaqil bo'lganman. Men asosan O'zbekistonda qolardim, u joy ketardim. I kichkinaligimda ham menga shunday pulni berib, bor ana kattaroq ishni qilib ke deb yuborishardi. I men asosan mustaqil bo'lganim uchun ko'p joyda dadamga hozir rahmat aytaman. Shu qarenda masalan, nima desam bo'ladi? 3-sinfligimda endi Rossiyada propiskaga qo'yishadi-yu. Mavzum qo'yib kelardi, pasportini olib, odamlarga berib, nima qilib, tushuntirib bergan dadam, u yerdan keyin magazin ochib bergan produktovoy. Rossiyada. Da, magazin ochib bergan dadam Rossiyada produktovoy. U yerga men borib, men sotsam, dadam rost xursand bo'lardi, qanaqadir baraka kelardi. Keyin gapirishimi, ularga sotishimi, keyin bozorning ichidan katta magazin ochib bergan. Uning ichida anaqa choy, poy, hamma yo'q sneakers, tipa pichorichka bo'ladi-yu, shunaqa magazin edi-da. I timoli bozorning ichida, u bozorda ko'proq o'zbeklar, tojiklar shunaqa edi. Keyin ular o'zimiz ovqat sog'inishadi-yu, xonim, monti.
etardim oyimga shunaqa qilib bering men yana dabavichni pul topaman deb. Yo oyimga qiyin emasda shundan so'ng tezda qilib yuborardi-da. Keyin sotardim. Yo'q, men sotib kelmardim. Menga taksida yuborardi, taksi chaqirardi. Men magazinim bor. O'sha magazinning ichida o'tirib sotardim-da. Kirishadi. Kirishgandan keyin 30 rubldan edi. Bitta xonim desa-ga. Qancha desa 100 rublga 3ta 3ta olsangiz choy bесплатно dedim. Choy o'zi 10 rubl edi. Shunday to'g'irlardim-da, lekin ularga qiziqarliroq qilib aytardim, shu bitta ikkita olmasdan sразу ko'proq olsa-da. Lekin ashinga to'g'ri keldi. I choy bесплатно deb o'ylashardi. Shunaqa narsalarni qilib, etib nima qilsam, dadam xursand bo'lardi-da. Velosiped olmoqchimisan? Bor, kassadan olib olib kelaver derdi. Dada rolik olmoqchimisan? Bor, ishlataver derdi. Ani har kuni bugun nechta bo'ldi, necha pul topding, hammasi sani demardi. O'zimga tashlab qo'yardi. Qancha bo'ldi desam, moncha. O'zingga qancha olib qolyapsan desam, moncha derdim. 6-chi sinfimda o'sha. Shunaqa. 6-chi sinf bo'lsa, 8 10 14 15 yoshingiz. Da, shunaqa. I dadamga aytganman, rosa planshetlar o'sha paytda chiqqan. Dada planshet olib bering deganman. Qanaqasan desam, bilmadim endi desam, ertasi kuni bor tur iPad 2 olib bergan. Eng oxirgi yangi chiqqan o'sha edi. Ani narsa so'rasam, mana anaqa nima qilmardi? Yo'q demang. Yo'q de, yo'q, prям zaslujit qilishim kerak edi-da, nimadir qilishim kerak edi. I asosan pul bersa ham, nimadir qilsam keyin berish kerak edi. Shu tomon o'zurganib qolmasligim kerak edi tekinxo'rlikka. Kichkinaligimda bolalar bilan PlayStationga boramiz, kechada bir 2 sinf bo'lsa kerak, PlayStationga boramiz. 1-2 sinfim edi, 7-8 yoshim edi. Pul so'ragani, просто так pul so'ragani PlayStation uyalganmanda, xolodilnikimda ochsam, suzma turibdi. Suzmanimda hammasini qurt qildim-da, azgina qo'ydim-da pechkan tagiga. Bo'lmadi, keyin marazilkaga soldim-da, azgina muzlatib olib ketdim. Qurt olib sotaman, olasizlarmi deganman. Monchadan sotaman desam, keyin pulni nima qilasan desa, PlayStation yuborasan desa, rosa kulgan. Rosa kultir, keyin sotib olishgan. Ikkiga massaj qilib pul topardim. Oyimi, dadami, nimalarda massaj qilib berardim. Pul bering demardim-da. Dada massaj qilib qo'yaman der. Sizlar tushunardi pul kerakligini. Shunaqa bo'lardi. Avvalgi intervyularingizda ko'proq oyingiz haqida gapirgan ekansiz. Shu savol bermoqchi, nimaga dadangiz haqida ko'p eslamagansiz deb. Mana hozir menimcha aytib o'tdingiz hammasini. Da, endi nima desam bo'ladi? Bitta podkastga endi ko'p narsa sig'maydi. O'zimda hayotimda olib qarasa, katta bitta serial qilsa ham o'zi sig'maydi. O'shaning uchun asosan kerakli narsalarni aytganman. Sizga ham kerakli narsalarni aytaman. Siz asosiy hozirgi daromadingiz shu Instagram, YouTube shundanmi? Shundanmi deganingizda bir ozgina pul topadigan deyishdi. Yo, ozgina emas, shundanmi deb. Yoki bundan kelgan pullarga kattaroq bizneslar ham qilganmisiz? Yo'q, hozircha kattaroq biznesni plan qilib qo'yganman. Hozir bitta katta narsaga plan qilib qo'yganman, hali amalga oshmadi, lekin tez kunda buni ham yo'lga qo'yamiz. Instagramdan ko'proqmi YouTube'dan? YouTube'dan. Shorts orqasi. Nimaga bu savolni berdim? YouTube kanalingizni kuzatar ekanman, obunachilar soni 1 millionga yaqinlashib qopti. Lekin asosan siz shorts joylagansiz, ya'ni qisqa video, shu 1 minutlik, bo'lmasa undan kam. Nimaga kattaroq videolar joylamagansiz? Xo'p, kattaroq endi rosa o'ylanaman, uzoq vaqt o'ylanaman, nima bersam ekan odamlarga deb. Ya'ni o'zim auditoriyamga qanaqa mahsulotni bersam ekan. Ularga asosan vaqti iloji boricha qisqa, lekin qisqa vaqt ichida ko'proq massa olish kerak. Shu narsani hali ham o'ylayapman-da, rubrikalar o'ylab qo'yganman. O'ylayman, hisob-kitob qilib chiqaman-da, azgina narsa to'g'ri kelmasa atkaz qilaman-da, yana boshqa narsani ustida ishlayapmiz. Tez orada, xudo xolasa, katta videolar bo'ladi, lekin bular asosan yaxshiroq, ancha sifatliroq bo'ladi va auditoriyam ko'rib, bir maza qilish uchun shunaqa kontent yaratmoqchiman. Nimadir oladi bu videoni ko'rganda? Da, asosan o'rgatadigan, tavsiya beradigan va kayfiyatini ko'taradigan videolar ham qo'yamiz albatta. Baxt nimada? Aytayman aka. Men uchun baxt shu meni Alloh sevadi. Alloh yash ko'radi. Bilasizmi? Siz so'raysiz-da bu narsa, sizga eng yaxshisini beradi. Siz prям men shunaqa vaziyatlar bo'ldi, pulim qolmadi. Eski yosh ko'rgan stipa tashlab ketgan, do'stingiz yo'q, do'stingiz ham ketib o'rgan. Короче, siz shunaqa yiqilib tushgansiz.
yuzlaringiz yorilib ketgan, bundoq ko'chaga magazinga chiqsangiz odamlar ko'rib bundoq jirkanib o'tib ketyapti, shu holatga tushib qolgansiz ekan, ota onangiz oldingizda emas, siz qaraydigan inson yo'q, prям hech kim yo'q, o'sha tushunasizmi? Shuni nima qilasiz? Shunda iloji yo'q, yig'ingizni, dardingizni aytmoqchisiz, yordam so'rang, kimdan so'raysiz? Yaratgandan so'raysiz. Shu paytda tushunasizki, faqat siz hamma tashlab ketishi mumkin, lekin sizni Alloh hech qachon tashlab ketmaydi. Tushunyapsizmi? Hozir bilamanki, hamma yo'qdan birinchi o'ringa Allohni qo'yganman, hamma yo'qdan birinchi o'ringa. Kimdir mendan ishimni olib qo'yaman yoki u bu narsani qilib qo'yaman, qo'rqsa nima qilsa boshingdan qolsin, rixsat beradigan tepada deyman-da menda. Xarakterim shunaqa. Kimdir yomon ko'rsa, meni kimdir negativ bo'lsa, menga o'zi qizig'i yo'q. O'tgan yillar undan oldin takoy odamlarga yoqmoqchi edim. Hozir qizig'i yo'q. Men Alloh yaxshi ko'rsa bo'ldi. Bundoq qarayman, qatta xato qilyapman. Bundoq ko'raman dastavernik joylarini. Bundoq o'qiyman o'zimni ko'zim bilan. Odamlarning mnenyasi emas, odamlarning gapi, u hamma har xil gapiradi. Men aynan bizga berilgan yozuvlarni hammasini o'qiyman. O'shanga to'g'ri ish qilyapmanmi? Yoki na qayerda na to'g'ri ish qilyapman? Qayerda kechirimli, qayerda shuni qilaman bo'ldi, aka. Shuni hayot kechirishni boshlaganimda o'zimni baxtli his qilyapman, to'g'risi, aka. Shu paytgacha odamlarga puliz bormi, yo'qmi? Men aytadi. Qarang, bitta narsani tushundim. Pul deyan beradigan yaratgan. Yaxshi ko'rgan ayolingiz bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, ber yaratgan beradi uni. Siz masalan xohlaganingizni borsiz ham, siz bilmagan joydan kelib qoladi. Siz o'ylaysiz, menga shunaqa qiz yoqadi, shunaqa qizga uylanaman. Lekin yaratgan sizga boshqa chorog'ini berib qo'yadi. Tushunasizmi? I ko'rasizda, hamma so'rasiz, ha, men so'ragandan ko'ra yaxshiroq ekan deysiz. Tushunasizmi? Nimadir yuzi olib qo'yadi, kumushingiz o'rniga oltin beradi. Shu narsani tushungandan keyin siz ani mayda juda narsalarga qayg'urmay qo'yar ekansiz. Ko'pchilik ona nima desam bo'ladi, puliga ishonib qo'yadi, mashinasiga ishonib qo'yadi, yana boshqa narsasiga ishonib qo'yadi, biznesiga. Hammayoqni yo'qotib qo'yadi. Ha, faqat yaratganga ishonsangiz, hech narsani yo'qotmaysiz, aka. Har qanaqasiga siz foydada bo'lasiz. Da, har qanaqasiga. Sizga sinov keladimi? Sinov kelgandan keyin, aka, siz nima desam bo'ladi, sizga sinov keldi, siz gunohlaringizni to'kasiz. Sinovdan keyin albatta sizga yaxshilik keladi. I sinov bilan birgalikda oldida yengilligan bo'ladi. O'zingizga tashab qo'ymaydi. Shuning uchun har doim agar sizga berilsa, unda ham sinov rahmat qilib, shukr qilib, yaxshi yo'lga ishlatasiz. Agar olib qo'ysa, kutsangiz undan yaxshirog'ini beradi. Ni asosiysi bu dunyo vaqtinchaligini doim eslab tursak bo'ldi. Hozir ishlaringiz yaxshi. Auditoriya katta, ko'pchilik biladi. Tabiiyki, yon atrofingizda oshnog'aynilar ham ko'paygan. Bular chindan ham oshnog'aynilarmiz? Ko'paygan deya olmayman, aka. Sababi men oldimga uncha ko'p odamni yaqinlashtirmayman. Shunaqa bilmayman, 23 ga kirdim, hali yoshman. Lekin odam bilan bunday suhbat qilsam, qanaqaligini his qiladigan bo'lib qoldim. Nima maqsadda gapiryapti u odam? Nima demoqchi? Akkantsiyasining maqsadi nima? O'shaning uchun ko'pchilikni ham o'zimga yaqin tutmayman. O'zim yaqin bitta bratchikam bor. Shoh workout. Yana bitta bratchikam bor, Shohruh. Yana bir ikkita bratchikalar bor ish to'g'risida. Asosan ko'pchilik yo'q oldimda. Komandam bor, to'g'ri. Uzr. Komandam bor, to'g'ri. Komandadagi bolalar ham yaxshi bolalar. Bilaman, anu nima desam bo'ladi. Sizda slava bo'lsa, sizda pul bo'lsa, bu narsa bo'lsa, do'st ko'payib ketadi. O'shaning uchun men nimani tarafdoriman? Pulim yo'qligida, qiynalgan holatimda men bilan birga bo'lganlar hozirgi kunda o'shalarni qadriga yetaman. Hozir o'zingiz aytib o'tdingiz, shu yuzimni tanimaydigan holatga tushib qolgandim deb. Bu nima bo'lgandi bunda? Garochi bitta kompaniyani videorolikini olyapti, kollaboratsiya qilib. Orqa salta otdim, grim qilib, birinchi prank olinyapti O'zbekistonda, aynan shu workout yo'nalishida. Chol grimi qilingan va shuni videosini olyapti. Olayotganimizda endi bu uyushtirilmagan video. Odamlarda oldiga borganingizda hamma har xil reaksiya qiladi. Men birinchi marta qilyapman, hayajon bosganman. Tashkent City'da qilyapman, men o'ylagandek chiqmagan grimam.
keyin Tashkent City'da qilyapmiz edi, keyin ozgina qil deb prankda, keyin ozgina g'alati bo'ldim, qo'yinglar qilmanglar dedim. Yo'q qilmasak bo'lmaydi, qilmasak bo'lmaydi, rasvod qilib qo'ydi dedi. Keyin boshqa joyga bordik-da Magic City'ga. Magic City'da ham shu prankni olyapmiz. Keyin bo'ldimi, ketdimiz. Yo'q, ozgina bor, ozgina qorong'i ham tushib oldi. Shom vaqtidan o'tdi-da. Qorong'i tushib oldi, men boshim aylanib ketishi mumkin dedim. Desam yo'q yo'q dedi, keyin bitta orqa salta otganimni bilaman, aka yuzim bilan tushganman. Yotib qolganman o'sha yerda, burun singan, miya satrasenya bo'lgan, yuz shunday yorilib ketgan, bom nima shaqasiga. Rasmlari ham bor, keyin ko'rsataman, tashlab beraman o'zingizga. Yomon ahvol bo'lgan. U tashlab bergan rasmingizni men YouTube ga qo'ysam, keyin bloklab qo'ymaydimi shu? Ko'rasiz, aka. Keyin shunaqa bor, eng xafa bo'lganim nima? Shunda obardi, aka, bolnitsaga. Bolnitsada 2 kun yotganingizdan keyin o'sha shoshilinchu bolnitsa. Endi o'zingiz lichenga qilishingiz kerak. O'zga lichenga yozib beradida, borib lichenga qilishingiz kerak. Keyin aytdi, bo'ldi, uyga tashlab yuboraymisiz dedi. Dedi, keyin aka, qattadir lichenga qilaylik dedim. Men sizlar syomkalarda shunaqa bo'ldi. Hozir kim qaraydigan odam ham yo'q menga dedi. Chunki ancha oldin edi, oldimda odamlar ham yo'q edi. Toshkentga kelganman Andijonda. Desam keyin yo'q, bilmaymiz, tuda shu deb tashlab ketishganda, aka. Men o'rnimdan turib hojatxonaga zo'rqa borib kela olmayman. Tushunyapsizmi? Men ovqat qilishim kerak, sistema olishim kerak, tabletkalarni qilishim kerak, yuzimni polni nima qilishim kerak, surtadigan narsalarni odam qarash kerakmi? Yo'q. Shunaqa holatga tushganingizdan keyin ha bo'pti ekan deb qo'yganman, aka. Shundan keyin ham yana shunaqa videolar olgan kuch topdingiz. Aka, manaqa bo'lgan. Shu paytga kelgandan keyin hammasi yaratgandan sinovligini bilganman. Juda ham yana ham yaqin bo'lganman. Faqatgina yotganimda faqatgina eslaydiganim, ko'radiganim, gaplashadiganim shu tepada bo'lgan. Sabr so'raganman va aytganman, hozir mendan hamma ketganlar, yuz o'girganlar, sindi deganlar, tugadi deganlar, sizlar qarab turinglar. Va yana qaytib kelaman, shunaqangi kuchli bo'laman, shunaqangi slavaga erishaman, sizlar tasavvur ham qila olmaysizlar deganman. I aytganman, bu hali boshlanishi deganman. Hozir ham aytaman, hozirgi kunda men super zvezdaman demayman, aka. Men maqsadlarimga erishdimam demayman. Bu boshlanishi hali. Shunaqa, hali boshlanishi deymiz. Bu boshlanish shu bo'lsa, hali ko'p narsa ikki chiqqan qanaqa bo'larkan? Ko'p narsa kutib turibdi, xudo xolasa. Xo'p, insonlardagi qaysi xislatlarni yomon ko'rasiz? Xo'p. Litsimeriyani yomon ko'raman. Rasa yomon ko'raman. Ikkiyuzlamachilikdi. Yolg'onchilikdi va yuzga qarab turib, siz bilan ko'rishib, xursand bo'lib gaplashtirib ketishingizga orqangizdan yomonlaydiganlarni yomon ko'raman. Hayvonga o'xshaydiganlarni yomon ko'raman. Mundo ko'chada tursangiz ham, birorta qiz yoki nima ketsa yoki nima desa, hayvon ko'zi bilan qarab, ana u cho'nkani qaro yomon ekan, shunaqa rasa yomon ko'raman, aka. Rasa yomon ko'raman. Keyin yana kim yomon ko'raman? Yana eng yomon ko'radiganim qo'rqoq odamlarni yomon ko'raman. Qo'rqoq odamlarni. Chunki erkak kishi baribir ham erkak bo'lish kerak, qo'rqoq bo'lish kerak emas. Kuchli bo'lish kerak. Zaif mo'mindan ko'ra kuchli mo'min afzal deydi. Shunaqa aka. Oilalimiz? Da, xudo xolasa oilaliman aka, ozgina qoldi. O'zingizni tasavvuringizdagi qizni uchratdingizmi? Da. Yo'q, priyam da deya olmayman. Lekin qarang. Men bundan oldingi podkastda aytganman, xato ketgan. Mendan so'rashgan, aytganman. O'tirganimizda takoy podkast chiroyliroq bo'lish uchun o'tirganimizda singlim so'ragan mendan. Da Instagramda o'tirib turib, "Aka, sizga soch uzun qizlar yoqadimi, soch kalta qizlar yoqadimi?" degan. Keyin men bunday qarab turib, "Oyim ham hammamiz o'tiribmiz-da, takoy Instagramda qattadir o'qigandim-da, takoy xayolimda qolib ketgan shu chiroyli gap. Keyin soch ko'rmaydigan qizlar deganman. Keyin voy, javob yomon bo'ldi-yu deyishgan. Короче, shunaqa chiroyli ответ bo'lish uchun shunaqa deganman. I da, конечно, ro'mol o'rab yursa, albatta bu chiroyli yarashadi. Va xudo xolasa, kelingiz ham, masalan, nima desam bo'ladi, ro'mol o'rasa ham yarashadi. Ro'mol o'ramasa ham, men unaqa katta, men unaqa san gunohkorsan, san nimasan, san o'rashing shart deb majbur qilmayman. Nimaga deyman? Chunki
hamma odamni yuragida bo'lish kerakda. Sababi siz qaysidir odamni siz majburlab turib nimanidir qildirsangiz, o'sha narsaga nafrat bo'lib qoladi. Yoqtirmaysa yoki spetsialni siz qilasan desangiz, boshqa har kuni ham o'sha narsadan attalkivatsa bo'ladi, okay? O'shaning uchun primerda ko'rsatib berish kerak odamga, shu bu yaxshi, to'g'ri narsa, bu chiroyli narsaligini. Hamma yo'qda, masalan, sportda ham, dinda deysizmi yoki o'qishdami, hammasi o'tirib olib turib, sigaret chek bo'lmaydi desangiz, kim sizga quloq soladi? Primerda ko'rsatib berganingizdan keyin hamma odamda o'zi uvajeniya sochgandan keyin shu narsa to'g'ri bo'ladi. Men xislatlarga keladigan bo'lsa, sizni pulingiz qolmay qolsa, qiyin ahvolga tushib qolsangiz, boshqa erkak emas, shunday o'tirib duo qilib Allohdan so'raydigan inson. Undan tashqari siz qiynalgan vaqtingizda ham qo'lingizdan ushlab, hamma dardingizni eshitadigan erkak kishi bo'lganingizdan keyin kuchlisiz, hammasi kuchli deydi, siz ishimga etmayman deysiz, lekin lubo erkak kishiga ham baribir dardini aytadigan inson kerak bo'ladi. Va sizni tushunadigan inson bo'lishi kerak. Keyin men ozgina dunyo qarashi kengroq inson bo'lsa, chunki men o'zim ham tarixchiman va men gapirgan prikollar, men gapirgan gaplarni u yetib borish kerak. Hazm qila olish kerak. Hazm qilib o'zidan o'tkizib meni holatimni va tushuntirib berish kerak. Juda ko'p hislatda prem o'zimligini his qilamanda hozirgi shu oldimdagi insonni. Nimasi zo'r? Ano boru, erkak kishini qovurg'asidan yasalgan deydi-yu, shu bor gapmi deymanda, aka. Chunki his qilamanda, shu men chustvich qilishim ba'zida sezaman. Kelyotsa, u bu joydan ko'rmasa ham, nima deyotganini ba'zida gapirmasa ham tushunadi-da bir-birini. Shunaqa inson bo'lsa, asosan aytadi-yu, erkak kishini sevish shart emas, erkak kishini tushunish kerak. Ayol kishini tushun bo'lmaydi, ayol kishini faqat sevish kerak deydi. Ha. Hech sizning ishonchingizni suiiste'mol qilishganmi? Ha. Ko'p. O'shaning uchun ko'p insonlarni menga yaqin qo'ymayman. Sababi tashqaridan ko'ringanda kuchli inson ko'rinaman baribir ham. Undan keyin o'ziga ishongan, kuchli, xladnokrovni inson bo'ladi, buni xafa qilib bo'lmaydi dedi. Lekin bitta narsani aytaman, aynan shunaqa insonlarda qalbi yumshoq bo'ladi, dobri bo'ladi, aka. Nima desam bo'ladi? Qalbim rosa dobri, mehribonman. O'ta i yuragimga og'oraman ko'p narsani, ichimga og'oraman. O'shaning uchun ko'p odamni yaqinlashtirmayman va bu davratamni ko'pchilikka ko'rsatmayman. Haqiqatan zaslujit qilgan odamlar bo'lsa, men hech narsani qizg'onmayman, aka. Masalan, anaqa pulga sotib oladigan narsa bo'lsa yoki moddiy narsa bo'lsa ham hech qizg'onmayman. Biladigan narsalarim bo'lsa ham o'rgataman, aytib beraman. Shuning nimaga? Ertaga bizdan yaxshilik qoladi, ertaga bizdan nimadir qilganimiz qoladi. Mana bu narsalar hech qaysini sotib keta olmaymiz. Shunaqa. Suiiste'mol qilgan insonlar ular hozir yuribdi ham, aka, shu videoda ko'ryapti ham. Suiiste'mol qilgan insonlar rahmat to'niga biz orqamizdan g'ibat ham qilishgan, aka. Biz ularni normalni ko'tarib qo'yganimizdan keyin zo'r rahmat, chotki emas. Minnat qilaverasizmi, nima qilaverasizmi? Xabobda deb turib, orqangizdan g'ibat qilib, orqangizdan yomon gaplarni gapirsa, siz uni yaqin olgansiz oldingizga. Xafa bo'lar ekansiz. Yunoq odamlar bitta bo'lmagan, ko'p bo'lgan. Shuning uchun, no, 6 ta maktabda o'qiganmanda, hamma maktabimda bir xil odamlar ko'p. Masalan, asha bir xil lattalarda fikrlashi bir xil, bir xil o'rta hollarda fikrlashi bir xil kuzurlarda xarakteri bir xil, paxanlardi. O'shaning uchun qiz bolalar, o'g'il bolalar ham shunaqalari bor, anu zver, shunaqalari bor, anaqa nimasi bor, nima desam bo'ladi. Takoy dobri, yaxshi, yumshoq takoy. Bir xillari bor sizga juda yaqin tuyuladi-da, lekin u ertaga sizni nima yuzidir olib turib keta olmoqchi, sizdan foydalanmoqchi. Shunaqa. Keyin aytadi-yu, bilamiz hammamiz, farishtalarga aql berilgan, ularga xohish, nafs berilmagan. Hayvonlarga nafs berilgan, aql berilmagan. Ha, insonlarga ikkalasi ham berilgan, aql ham, nafs ham. Agar nafsi aqlidan ustunroq bo'lsa, u hayvonda. Agar nafsidan aql ustunroq bo'lsa, u farishtaga tengda. Shuning uchun bizga ikkalasi ham berilgan, endi qaysi yo'lni tanlashimiz o'zimizdan. Kerakli joyda nafsini to'g'irlab, to'g'ri joyga yo'lantirsa va aynan nafs deganda nima, faqat ano shahvat emas, pulga bo'lgan mehr ham,
ovqatga, masalan, ko'pchilik eng katta qiladigan xatosi shu nafsini orqasidan kelib. Kerakli paytda nafsingizga tiysiz, siz ko'p narsalarga erishasiz ekan. Ko'pchilik xato qilib yashaydi. Deya olmaydi. Instagram sizni hayotingizda qanchalik o'ringa ega? Agar u ertaga ishlamay qolsa, hayotingiz doimgidek davom etadimi yoki nimadirlar o'zgaradimi? To'g'ri javob bo'ldi. Hozir shunaqa tayyor qilib bo'lganmanki, shu Instagram yo'qib ketsa ham, men hayotim davom etaveradi. Boshqa ijtimoiy tarmoqlar bor. Va undan tashqari, men qo'shimcha yana bir ikkita planlar tuzib qo'yganman. Shular bilan birgalikda olib ketaman. Qo'shiq sohasiga ham qiziqaman, aynan repga. Repga qiziqaman va bunga ham bir xudo xohlasa bir harakat qilib. Hali qo'shiqlar ham kutamiz ekan kelajakda. Ha, ko'p yengilliklar bor. Serial chiqadi yaqinda aka. Qanaqa serial? Bu ham o'zingizlarda shu yo'nalishlarga mosmi, ya'ni sport sohasiga aloqadormi? Da, turnir degan serial. O'zbekistonda qattiq hype bo'ladi, xudo xohlasa. Chunki ancha mehr berilgan bu serialga va bu serial asosan sport haqida. Sport haqida va sportda turnir bo'ladi. Va qolganini aytib qo'ysam, уже ochib qo'ygan bo'laman. Odamlar ko'rmay qo'yadi, lekin biz intervyuda bilib oladik serial haqida. Kutib qolinglar, misol hozir intervyu boshida ham gaplashgandik, serialda tushdim degandi va u serialni yaxshi ijodkorlar olgan, yaxshi ijodkorlar bu serial ustida ishlagan. Xohlasa yaxshi bo'ladi. Da, men u yerda maktabda paxanaman. Короче, u yerda seriozni nima desam bo'ladi, o'zim o'ynaganman. Hech kim taqo yasab olmaganman, o'zim hayotda qanday bo'lsam, taekwondoda o'shitda ham hayda boradi, aytib qo'yishadi. Hayotda ham bo'lgan narsalarda ko'pchilik, hayotda ham shunaqa bo'lgan serial ssenariysi bo'yicha. Shuning uchun zo'r tushganda kutib qolinglar, zo'r chiqadi u ham. O'ylaymanki, hamma ko'radi uni. Xo'p, so'nggi so'z o'rnida sizni kuzatayotgan muxlislaringizga, sportsuz muxlislariga nima degan bo'lardingiz? Kamera siz uchun. Hurmatli muxlislar, e'tiboringizlar uchun rahmat va sizlardan so'rab qoladigan narsa barcha insonlarni boricha qabul qilinglar va mendan ham ideal insonni qidirmanglar. Chunki agar ideal insonni qidirib, ideallikka ideal Hurmatli muxlislar, e'tiboringizlar uchun rahmat va barcha Yaxshi. Birinchi to'r chiqdi. Hozir zo'r o'qib beramiz. Hurmatli muxlislar, e'tibor uchun rahmat va hech qaysi insondan ideal bo'lmang. Hurmatli muxlislar, e'tibor uchun rahmat va barchani boricha qabul qilinglar, ulardan va mendan ham ideal insonni qidirmanglar. Chunki agar sizlar ideal inson qilishni xohlasanglar, hamma o'zini individualnisini yo'qotib qo'yadi. Hamma o'zicha o'zligini yo'qotadi. Da, hamma o'zligini yo'qotadi. Shu sababdan bu hali boshlanishi, sizlarni katta yangiliklar kutib turibdi. Sizlardan bo'lsa podjarishga kutib qolamiz. Rahmat. Agar qaysidir savolim sizga noto'g'ri bo'lgan bo'lsa, men ham sizdan uzr so'rayman. Chunki bir orada qizishib ketib qoldingiz. Qaysi savolligini keyin aytaman tugagandan keyin. Vallohi rahmat. Rahmat kattaga xo'p bo'ladi.